Alo. Alo. Bu ma Alisher. Men sizga bir ish bo'yicha telefon qilyapman. Bilaman. Men hammasini o'z nazoratimga olaman. Sen esa uni qo'ng'iroq qil. Bo'pti. Şimdi hozir sen hech narsani tushunmayapsan. Aslini olganda hammasi oddiy. Sen hozir meni bilmaysan. Kimsan? Kim ekanligim emas. Nega ekanligi zo. Nega sen bu yerdasan? Bilasanmi? Ko'pgina insonlar yovuzlik jazosi qoladi deb o'ylashadi. Bu sening xatoing. Har bir inson jazosiga yarasha ulushini oladi. Nahotki buni oson deb o'ylading. Boshida shunaqa o'ylagan edim.
Ana ukam. Taqdir bilan o'ynashib bo'lmaydi. Tamam.